Bismillahirrahmanirrahim. İbn Kesir rahmetullahına el nihaya fil fiten vel melahim kitaplardan toxtagan mavzuyimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başarat birgenlikler ki Müslümanlar işlerge yosh bolalar boş bu kalışligi bu ümmette bir halaket alameti ikenligi. Yani padişahliklerde yosh bolalarga topşırıp koyuluş bu ümmette halaketi şu günge sebep buluşluğu hakkıdaki hadis rivayetler. O meseyekun fi zelike min fesadin ve ifsad. Yani şunda fesad ve ifsad buluşluğu. Yani ümmet hem içki tamamından fesad bulup, başka tamamından hem fesad da tarikatçılığı başarattı. İmam Ahmet eytediler. Haddesana Ruh, haddesana Abu Umayyata Amr ibn Yahya an Sa'id ibn Amr ibn Sa'id ibn al-As. قال أخبرني جدي أن سعيد بن عمرو بن سعيد عن أبي هريرة قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول هلاك أمتي على يد غلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم aytdilar ki ummatimning halokati g'ulomchalar qo'lida. Bu hozir Imom Buxoriyda ham kelgan aslida. Hadis juda ko'p hadis kitoblarida rivoyat qilingan. Juda ko'p yo'llari bor hadisda. Boshqa bir yo'llarida ala ughaylimatin sufaha deb kelgan. Ala yadi ughaylimatin sufaha. Ummatimning halokati ahmoq yoshlar qo'lida deb kelgan. Ahmoq yoshlar qo'lida. Hadisni shunday umumiyligicha olsangiz, juda haligi hozirgi kundagi chollarga bo'lib beradi bu hadis ma'nosi. Ya'ni o'zi 90 ga kirgan bo'lsa ham dindan hali hech voqoni o'qimagan, lekin o'sha ota bobosidan tushunib qolgan dinini din deb yuribdi. Endi boshqa bir yoshlar haqiqiy o'zi Qur'ondan, sunnatdan dinni olib kelsa ham mana shu hadis hujjat qilib turaveradi. O'zi mana Rasululloh aytganlar sallallohu alayhi vasallam ummatni senlar halok qilasan, senlar yoshsan deb mana shunaqa qilib turaveradi. Hadis shunday zohirni olibdi. Hadisni sharhi bor, uni rivoyat qilganlar sharhlab ham qo'ygan va uni asli boshqa yo'llarda hadisni alayadi ughaylamatin sufaha min quraysh deb kelgan. Qurayshdan bo'lgan yoshlarni qo'lida. Ya'ni u mana hozirgi mana arablarga o'xshagan ishtonni osiltirib yurgan, o'zicha g'arbga taqlid qilib yurgan o'shanaqangiga o'xshaganlar. Uning ustiga bu hadisni sharhlanganda o'zi alomatida o'tib bo'lgan ham bu. To'g'ri, yana bo'lar ham hali qiyomatdan avval. Va haqiqatda o'zi shunday bo'ladi. Ya'ni aqlsiz shahvatga berilgan yoshlar halok qiladi ummatni. Lekin buni ma'nosi hozir o'sha ya'ni imoratga harislik qilib ular halok qiladi. Boshliqlikka harislik qilib ular ummatni halok qiladi. Va o'sha fitnalar chiqaradi. Boshliqlikka haris qilib, o'sha haris bo'lib fitna chiqarishadi. Ular haqida kelgan ma'no bu ya'ni. Xo'p, endi mana shu hadisni rivoyat qilgandan keyin Marvon o'tirgandi deydi. Marvon aytdi shunda. Bu Marvon haligi Marvon ibn al-Hakam Umaviylar xilofatidagi keyinchalik podshoh bo'lgan kishilardan Marvon. O'shanda halqada bizdan biror kishi hali voli bo'lmagandi deyapti. Ya'ni hali bular u Marvon yoki boshqalar hali podshoh bo'lmagandi o'zi. Umaviylar xilofatidagi. Endi hozir nimaga Marvonni zikri kelyapti bu yerda? Hozir qisqasi mana shu hadisda zikr qilingan ana shu Qurayshdagi g'ulomlar ummatni halok qiladigan. O'sha Umaviylar xilofatidagi chiqadigan yosh xalifa amirlar o'shalar aytilgan aslida hadisda. Muoviya radhiyallohu anhu o'g'li masalan Yazid ibn Muoviya. Aytdi-ku, otasidan keyin shu xalifa bo'lib qolgan, u aroq ichgan hattoki deyilgan. Juda haligi paxshiga berilgan shunaqangi odam bo'lgan. O'tgan darsda aytdi-ku, Imom Ahmaddan o'g'li so'raydi, Yazidni birov yaxshi ko'rsa nima hukmi deb va mu'min odam Yazidni yaxshi ko'ramiz degan Imom Ahmad. Shu darajada ya'ni haligi fisq fasodi bo'lgan odam. Yosh shahvatlarga berilgan o'zi Umaviylar xilofatidagi hamma xalifalar o'zi shunaqa bo'lgan aksari. Illo mana Umar ibn Abdul Aziz, Harun ar-Rashid, u kishiga o'xshaganlar mustasno bundan. Lekin aksari ana shunaqa bo'lgan. Shahvatga berilgan, o'sha joriyalarni o'ynatib yurgan, shunaqangi amirlar bo'lgan. Ana shular hozir bashorat berilganda, endi lekin aytilyaptiki, hozir roviylar aytayaptiki, Marvon ham o'tirgandi hozir Abu Hurayra shu hadisda aytgan paytda. U Marvon keyinchalik xalifa bo'lgan, lekin hali unda xalifa emas edi u. Marvon ham o'tirgandi deyapti. Haligi Marvon shunda aytdiki, "Fala'natullohu alayhim g'ilma." Unaqangi yoshlarga Alloh ta'ala la'nati bo'lsin deyapti. Ya'ni o'zi bilmayaptiki, o'ziga Alloh ta'ala la'natini tilayapti.
asli hadis shularga aytilgan o'zi, lekin haligi u xalifa bo'lgani yo'q edida hali o'zi. Shuning uchun nima deyapti, bunaqangi ummat havak qiladigan yoshlarga Alloh taolo la'nat bo'lsin deyapti. Shuning uchun ham aytamiz, u yaxshilab ko'zni ochib olish kerak. Odamgohida haligi birovni la'natlab hadis aytayotadi, aslida o'sha o'ziga kelgan hadis bo'ladi. Buni yaxshi tushunib olish kerakda, gohida birovni la'natlab haligi hadis aytayotgan bo'lasiz, aslida o'ziga kelgan bo'ladi u hadis. Birovni qarg'ab yotibsiz, masalan palonchidan hadis senga kelgandi, asli sizga kelgan u hadis. Bu Allohni bir hujjati bo'ladiki, odamni o'zini tilidan o'zini ildirib qo'yadi. Hozir mana bu yerda ham xuddi shunaqa bo'lgan. Abu Hurayra hadis aytyapti, hozir xalqada o'tirishibdi, Marvon boshqalar, hali ular xalifa bo'lgani yo'q. Ey Allohni la'nati bo'lsa, unaqangi ummat halok qiladigan yoshlarga o'tiribdi. Aslida o'zlari o'shalar. Qola va ana vallohi law shi'tu, ana buni qola deb Abu Hurayra aytgan shunda. Abu Hurayra aytgan buni. Men Allohga qasamki, agar xohlasam Banu Fulan, Banu Fulan deb hozir aytib bera olaman shuni degan Abu Hurayra aytgan. Ya'ni o'zi shunda ishora qilib qo'ydi-da, sen o'zi Allohga la'nati bo'lsa unaqangi yoshlarga deyapsan, agar xohlasam hozir men ismingni ham aytib beraman o'zingni demoqchi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu. Shuning uchun boshqa rivoyatda Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytgan, A'udhu billahi min ra'si sittin degan. Aytdi-ku hadisda. 60-yilda boshiga yetishlikdan men Allohdan panoh so'rayman degan. Chunki o'shanda boshlangan bularning xilofati. Va Abu Hurayra boshqa hadisda aytgan, men Banu Fulon, Banu Fulonlar haqida shunday hadis bilamanki degan, o'sha umumiylar xilofatlarini aytib nazarda tutib aytgan. Agar ularni aytsam, men mana bu yerim qirqiladi degan, bo'ynimni chopishadi degan aytmagan. Lekin ishora qilib ketgan. Ana shunda endi ulamolar olganki, haligi ilmni ishorasini bunday bir uchini chiqarib qo'ysangiz, paloncha ibn paloncha deb aytmaganingiz Alloh oldida sizga uzr bo'ladi inshaalloh. Hozirgi kunda masalan qo'rqishdi, xavfni, zulmni iddao qilib haqni bekitayotganlar ana shuni tushunib olish kerak. Men paloncha paloncha deb aytmay, mayli ishora qilib keting. Ba'zilar undaylar, bundaylar deb. Ana shu Alloh oldida sizga uzr bo'ladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu shunaqa qilgan. Xolisa men Banu Fulon uning ustiga hozir bu yerda bekitganligini asosi bor Abu Hurayra radhiyallohu anhu ham. Uki bular nima bo'lganda ham musulmon xalifalar bo'lgan. Rasul sallallohu alayhi vasallam nima deganlar musulmon xalifalar haqida? Ma sallu fikum, modomiki ishlaringda ular namozni qoyim qilyaptimi? Tamom, davom etasizlar, ularga bo'ysunasizlar deganlar. O'shaning uchun Abu Hurayra radhiyallohu anhu hozir bu yerda bekitishligini hech qanday yomon joyi yo'q. Aksincha Rasululloh so'ziga amal qilgan bo'ladi hozir bu yerda berkitib. Nimaga desa, chunki modomiki namoz o'qiyaptimi, modomiki biz bilan Qur'onni, Qur'on bilan bizni boshqarishda iddao qilyaptimi? Tamom, bo'ysunish kerak. Aytganim foydasi bor uning. Qarshi chiqish mumkin emas baribir. Shu uchun Abu Hurayra berkitgan. Endi bu Abu Hurayra berkitganligini olib hozir bugungi kunda butun namozni ham yig'ishtirib, dinni ham yig'ishtirib qo'ygan odamlarga buni tushirilmaydi. Mana Abu Hurayraga o'xshab berkitayapman. Musiga Abu Hurayra ishora qilib ketdi mana. Xolisan Banu Fulon deb nomlab qo'yardim deyapti. Ya'ni Banu Umayya deb demoqchi. Qola fa kuntu akhruju ma'abi ila bani Marwan. Ana endi bu yerdagi yuqoridagi rawi aytyapti. Amr ibn Yahya Sa'id ibn Amr ibn Sa'id ibn al-As otasidan bobosidan rivoyat qilgandi-yu, o'sha rawi aytyapti, ya'ni rawi aytyaptiki, men keyinchalik shundan keyin deyapti mana. Otam bilan o'sha Banu Marvon oldiga chiqardik, ya'ni keyin mana ancha zamonlar o'tdi, Abu Hurayra shu hadisni aytgandan keyin Banu Marvonlar xalifa bo'ldi. O'sha Banu Marvon oldiga chiqardik, ular molik bo'lgandan keyin qarasak, ular yosh bolalarga bayat qilib yotgan bo'lardi. Haqiqatdagi Rasul sollallohu alayhi vasallam hadisi boshlab bergandek. Fa idahum yubayuna sibyan deyapti. Yosh bolalarga bayat qilib yotishardi. Wa minhum man yubayu lahu wa huwa fi hizami. Ba'zilari hali o'zi bog'ichda turib unga bayat berilib yotilardi deyapti. Ya'ni bog'ichda turib bayat berib yotilardi deganda biz aytganda hali yurgagida turib hali unga bayat berib yotilardi. O'zi mulk qilib olganda ular mana. O'zi mana bo'ladi, bobomdan keyin nabiram bo'ladi, u bo'ladi deb hammasi beshigidagi kelgacha bayat o'zi tayin edi demoqchi-da. Ana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ogohlantirib bashora bergan narsa, ummatimni halokat mana shu yoshlar qo'lida degan. Lekin ajib endi bu narsa ham qarang. Hozir mana ulamolar, hali bular kim mana sahobalar Abu Hurayra radhiyallohu anhu yoki undan keyingi tobiinlar mana hozir shu hadisni kimga tushiryapti? Ummatimni halokat mana shu yoshlar qo'lida degan Banu Umayyaga tushiryapti mana qarang. Holbuki u Banu Umayyani biz aytdik o'tgan darslarda. Boshqa hadislarda qanaqa maqtab hadislar keldi ularda. Shu yana takror aytaveramiz shu narsani, chunki tushunilishi kerak. Ummatni halokatini Rasululloh bir fulonlarda deb qo'ygan bo'lsalar ham bo'ldi, endi shu fulonlar endi ipidan ignasigacha
yetti yoshidan 70 yoshigacha adovat qilinadigan odam jahannamiylar degani emas ular. Mana ummat halokati shularda deb qo'yganlar. Sahobalar o'shalar palonchalar deb bashorat beryapti, tobiinlar shuni palonchalar deb bo'ldi mana deb aytib qo'yibdi. Holbuki bu yoqda boshqa hadislarda ularni maqtab o'tirilibdi. Nega ummat Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ummatni nima aldaydimi, na'uzu billah, bir hadisni yaxshilab bir hadisni yomonlab? Yo'q, bu yerda nima ma'no? Ma'no bu yerda shuki, har xili bor ichida. Har xili bor ichida. U ummatni Banu Umayya davridagichalik kengaygan vaqti bo'lmagan. Ummatni unaqangi kengaydigan vaqti bo'lmagan. Yer yuzini yarmini egallashgan Banu Umayya. Unaqangi kengay, maqtanishga arziydi bu narsa. Yer yuzini yarmini egallagan podshohlik maqtanishga arziydi. Ana shu uchun uni bir rivoyatda maqtalgan. Bir rivoyatda yomonlangan bo'lsa, o'sha shaxslar yomonlangan. U butun o'sha vaqtdagi boshqaruv ummat emas. Ana shu yoshlari, ahmoqlari yomonlangan. Tamom, hamma jamoatda bugun ham xuddi shunaqa hukm qilinsa, aslida hamma muammo tugaradi mana. Faqultuhu hal asa ashabukum haula an yakunu alladhi sami'tu Abu Hurayrata qala lana anhum. Shundalik roviy aytganda, mana shu ashoblaring sizlarda shu o'xshayapti degan, shu Abu Hurayra bizga ushlar haqida xabar bergan odamlarga degan. Ya'ni Rasulullohning yuqoridagi xabarlari, banu fulon banu fulon deb ummatimning halokati o'shalarning qo'lida deganliklari. Inna hadhil muluka yushbuhu ba'dhuha ba'dhan. Bu podshohlar ba'zi-ba'ziga o'xshayapti degan. Ya'ni hammasi ota bola bir-biriga bayat qilib yuribdi bular. Aslida bizda ham shu bo'lganda mana, hali Ulug'bekka bayat berib, uni bolasiga bayat berib, Boburga bayat berib, 11 yoshligida uni xalifa qilib qo'yib, amir qilib qo'yib, o'ldirib, otasini o'ldirgan, bobosini o'ldirgan, o'z xotini uchun katta qasr qurib yurgan ahmoqliklar, mana shular nimadan bo'lgan? O'g'ilamatin sufaha ana shular ham aslida mana. 11 yoshligida unga xalifalik topshirib qo'yilib, boshqa qilinib, u otasi bolasini o'ldirib, shundan chiqqan hamma fitnalar. Kim qo'yibdi ularga aslida xalifa bo'lishga? Yurda o'zi xalifalik bo'lgan, u mulk qilib ular maydalagan xalifalikni quruqqa chiqib. Biz tomonlardagi ana Mavaronnahr o'lkalarida, Xuroson tomonlaridagi xalifalikni ular maydalagan chiqib quruqqa, Temuriylar sulolasi. Hech qanaqa ummatga foyda bermagan. Maydalagan. Bu tomondan kelib Chingizxon maydalagan, u tomondan Temuriylar kelib maydalagan, keyin biroq-biroqning go'shini yegan, bu yoqda Umaviylar bilan Saljuqiylar bilan Abbosiylar biroq-biroqning go'shini yegan, hamma yoqdan ana shu katta bitta xilofatni yakson qilib yo'q qilishgan. Oxir keyin Usmoniylar chiqib yana birlashtirgan. Ular ham keyin mana o'zaro ichki nizolari, otasi bobosini o'ldirib oxiri yo'q bo'ldi mana. Shuning uchun ham asli Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hammasini bularni xilofat demaganlarda. Aytdilar-u, xilofat 30 yil deganlar. Podshohlik keyin bular hammasi. Ular saltanat qo'ygan bular. Hop, rivoyat al-Buxoriy bi nahvi. Buxoriyda ham kelgan bir rivoyat Abu Hurayradan. Bu haqida hadis juda ham ko'p deyapti mana. Faqat harrarnaha fi dalailin nubuwa. Biz dalailun nubuwa kitobida buni tahrir qildik. Va bu haqida gap o'tdi. Xuddi shunday fi zikril kazzabil wal mubir min saqif. Endi boshqa gapga o'tib ketdik. Tugadi yuqoridagi mavzu qisqasi. Ya'ni yuqoridagi mavzu tugadi. U nima? Banu Umayyadan chiqqan qisqasi shu g'ulomlar, ya'ni yigitlar, yoshlar ummatni halok qiladi deganliklari. U bo'lib o'tdi mana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat bergandek, uni Abu Hurayra guvohlik berdilar, boshqa tobiinlar guvohlik berdi, bo'lib o'tdi voqea. Endi xuddi shunday, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'sha Umaviylar zamonida bo'layotgan ishlarda bergan bashoratlaridan biri bir kazzob va bir mubir chiqishligini bashorat berganlar Saqif degan qabiladan. Saqif degan qabiladan. Bu ham Imom Buxoriy, Imom Muslimda kelgan muttafaq alayh hadis, boshqa rivoyatlarda ham kelgan. Yahrujum min Saqif kazzabun va mubir deganlar. Saqif qabilasidan bir kazzob va bir mubir chiqadi deganlar. Kazzob bu Muxtor ibn Abi Ubayd as-Saqofiy, Muxtor as-Saqofiy deyiladi. Kazzob o'sha Saqifdan chiqqan, bu Kufada paydo bo'lgan Abdulloh ibn Zubayr xilofat kunlarida. Ya'ni chiqib payg'ambarlikni iddao qilgan Muxtor as-Saqofiy. Abdulloh ibn Zubayr zamonida o'zi, ya'ni Rasululloh zamonidan keyin ko'p o'tmasdan o'zi mana Abdulloh ibn Zubayr xilofati ana shu Umaviylar xilofati zamonida bo'lgan ham. Sahobi, ya'ni sahobalar bor hali. O'shanda chiqib u kazzob Muxtor as-Saqofiy Saqif qabilasidan chiqib payg'ambarlikni iddao qilgan. Mana uni bashorat berib ketgandi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kazzob chiqadi deb. Ammo Saqifdan chiqqan ikkinchi odam Mubir deganligi, Mubir degani muhlik degani. Ya'ni ummatni boshiga yetuvchi, halok qiluvchi odam chiqadi deganlar. Bu kim? Mubir Saqifdan chiqqan. U Hajjaj ibn Yusuf as-Saqofiy, Hajjoj.
zolimlik zarb masa qilingan o'sha umaviylar zamonida chiqqan u ham Abdulmalik ibn Marvon xilofatida bo'lgan u. Bu o'sha Abdulloh ibn Zubayrni o'ldirgan, qatl qilgan. Aslida buni hadisda Asmo bint Abu Bakr ham rivoyat qilgan. Qissada keladi, bu ham sahih hadisda. Hajjoj Abdulloh ibn Zubayrni qatl qilib hojga osib qo'ygandan keyin Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu sahobiy borib haligi jussasini oldidan o'tadi Abdulloh ibn Zubayrni. Ey Abu Hubayb, men seni ogohlantirgandim deydi. Kim kimga aytyapti? Abdulloh ibn Umar Abdulloh ibn Zubayrga aytyapti bu gapni. Ikkalasi ham sahobiy. Ey Abu Hubayb deyapti Abdulloh ibn Zubayrga qarab. Men seni ogohlantirgandim deydi. Nimadan ogohlantirgan? Ya'ni qo'y shu xalifalikka talashma. O'sha hajjojga bo'lsa ham ber o'shani deb. Abdulloh ibn Zubayr ko'p ogohlantirganda haqiqatdan. Aslida hech kim shak qilmagan Abdulloh ibn Zubayr haq ekanligiga, xalifalikka va Abdulloh ibn Zubayr mazlum ekanligiga, mazlum bo'lib qatl qilinganligiga, Hajjoj uni o'ldirgani zulman, Abdulloh ibn Zubayr shahidligiga hech kim unga shubha qilmagan. Lekin bu dunyo haqdorniki emas. Mana shuni tushunish kerak. Bu hamma muammo shundan chiqadi. Kim aytdi sizga dunyo haqdorniki deb? Ya'ni kim haq bo'lsa o'sha olish kerak deb. Dunyo nohaqniki, zo'ravonniki dunyo. Oxirat u haqdorniki. Tamom, o'shani tushunish kerak, sabr qilish kerak. O'sha uchun qatl bo'lindi mana bo'lsam Rasulullohning nabirasida kim haqdor edi? Hasan radhiyallohu anhuchalik xalifalik. Kim haqliroq edi? Hech kim. Kim Husaynchalik haqliroq edi xalifalikka? Hech kim. Endi men haqdorman deganda odam talashavermaydi-da endi meni haqqim deb. Odamlar tushunmaydi seni haqqing degan narsani. Voz kechishing kerak, iloji yo'q. Bo'lmasa ummatni boshiga yetasan. Ana shu tushungan Hasan, shuning uchun ham bergan xalifalikni nohaq bo'lsa ham boshqalarga. Abdulloh ibn Umar Abdulloh ibn Zubayrga xuddi shunday degan, sendan zo'ri yo'q degan. Bilamiz degan. Shuning uchun ham o'sha yerda Abdulloh ibn Zubayrni jasadni oldida turib Abdulloh ibn Umar aytganki, "Laqad kunta sawwaman qawwaman wasilan lirrahim" degan. Sen ro'zador eding, namozxon eding, senga rahmchi eding, sahobiy eding degan. Lekin men seni ogohlantirgandim degan. Yugurma shuning orqasidan, podshohlikning orqasidan. Abdulloh ibn Zubayr ham aslida dunyo uchun yugurmagan, ummat uchun yugurgan, lekin takror aytyapmiz u, ummat uchun yuguribman deb iddao qilgan taqdirda ham baribir bu dunyo haqdorniki emas. Bugun ham xuddi shu. Muammo xuddi shundan chiqyapti. Bitta xalifa chiqyapti, men Husayniyman deyapti, menga ergashamang deyapti, men haqliman, men kattaman deyapti, unisi aytyapti, katta bo'lsang o'zingga deyapti, men senga haqliman deyapti. Haqliman, haqliman, haqliman u bilan bitmaydi ish. Haqli odam chekinadi orqaga. Haqli bo'lsang shu seni haqligingni alomati bo'ladi. Chiqasan o'yindan haq bo'lsang. Nimaga degan savolga o'rin yo'q. Tamom, dunyo shunaqa zo'ravonniki endi. Dunyo zo'ravonniki. Alloh ko'rib turibdi-ku, Alloh bilib turibdi-ku mana. Rasululloh nabiyasi ham kechdi-ku shu narsadan. O'shaning evaziga Rasululloh unga jannat va'da qildilar. Hasan sayyid jannat sayyidi dedilar. Qisqasi mana Hajjoj shuning uchun keyin o'ldirgandan keyin Abdulloh ibn Zubayr kelib aytgan. Shunaqa deb juda qayg'u chekib oxiri Abdulloh ibn Zubayr maqtab Hajjojni yomonlab o'shidan o'tib ketgan. Bu gap Hajjojga yetgan. Abdulloh ibn Zubayr kelib degan ana shu Abdulloh ibn Umar kelib Abdulloh ibn Zubayrni maqtab seni yomonlab o'tib ketdi degan. Shundan keyin bu narsadan Hajjoj hayqib Abdulloh ibn Umardan hayiqqandi baribir sahobiydan. Abdulloh ibn Umar endi bunaqa duoibat qilib boshqa qilmasin deb haligi Abdulloh ibn Zubayr jasadini olib tushgan yerga. Bo'lsam aslida o'sha qarg'alar yesin deb ilib qo'ygan bo'lgan. Shunaqangi zolim bo'lgan mana. Lekin qarang, shundan baribir sahobalar Hajjojga qarshi chiqishga majburlamagan, balki bosgan odamlarni. Shu arziydi hozir qarshi chiqishga, to'g'rimi? Abdulloh ibn Zubayrdek sahobiyni olib hojga osib endi o'ligida ham yerga tushirmasa u. Sa'id ibn Jubayrdek tobiyini o'ldirgan bo'lsa u. Qancha odamlarni o'ldirgan bo'lsa, unga qarshi odamlarni qo'zg'ashga, mana xavorij deyishga o'sha arziydimi? O'zini podshohlik uchun shuncha ishni qilyapti. Lekin nimaga desa, o'sha xalqni bosgan o'shanga, baribir namoz o'qiyapti bu podshoh degan, baribir bu islom bilan boshqaryapti bizni, qarshi chiqmanglar degan sahobalar. Keyin bu Hajjoj Asmo Abdulloh ibn Zubayrning onasini ham shunaqa chaqirtirgan. Hunrizlikni qarangda mana. Shunaqa ham bo'ladi. O'g'lini o'ldirib qochga osib qo'yibdi. Endi sahobiya Asmo binti Abu Bakrni chaqiryapti. Ya'ni Abdulloh Zubayrning onasini. Ha, bu ayol yana kim bu? Zatun Nitoqoyn Abu Bakrning qizi. Rasululloh bilan Abu Bakr hijrat qilib ketayotganliklarida oliga belbog'ini yirtib bergan ayol.
mazharalab chaqirgan Asmoni. Ey sen degan belbog' belbog'lik xotin degan mazharalab. Meni oldimga kel degan. O'g'lini o'ldirib onasini chaqiryapti. Mazharalab. Asmo aytganki bormayman degan. Yo kelasan degan. Yoki sochingdan tortib sudirib olib kelaman Iroqqa degan. Qarang, shuda qarangki darajada zolim mana. Kimga aytyapti buni? Sahobiy Abu Bakrning qiziga aytyapti. O'g'lini o'ldirib onasiga shunaqa deyapti. Nima qiladi desa, borib nima qiladi? Borib uni o'sha o'zimiz tilda aytganda shu izdivatsiya qilmoqchi bo'lgan. Qanaqa qildim? Zo'r qildimmi? O'g'lingni yomon qildimmi demoqchi bo'lgan. Asmo bormayman degan. Jo'nat sochimdan sudirib olib boradigan ayol odamni degan. Oxiriki Hajjoj asabi buzilib o'zi kelgan Asmoni oldiga. Asmo oldiga kelib ana shunaqa qilib, "Ey sen belbog'lik xotin" degan paytda Asmo aytganki, "Sen menga bu mazhara qilayotgan belbog'liklik degan narsa bu meni degan faxrlanadigan sifatim. Bu haqiqatdan faxrlanadigan sifatdir. Rasululloh bilan otasi Abu Bakr hijrat qilib ketayotgan paytda belbog'ini yirtib dasturxon qilib berib yuborgan. Ha bu men faxrlanadigan sifat" degan. Hajjoj aytgan, "O'g'lingni qanaqa qildim? Zo'r qildimmi?" degan. "O'g'limni dunyosini harob qilding" degan. "Lekin evaziga u seni oxiratingni harob qildi" degan. Hajjoj shu yerda miringlab gap topolmay chiqib ketgan. Asmoga hech narsa qilolmagan. Qisqasi ana shunda Asmo aytganda, "Men degan bir narsani senga aytaman, Rasul sollallohu alayhi vasallamdan eshitganman" degan. Asmo aytgan. Saqifdan ikkita odam chiqadi deb Rasululloh aytgandilar. Biri kazzob degandilar. Ya'ni haligi Muxtor As-Saqofiy kazzob payg'ambarlik iddao qilgan. Uni ko'rdik degan. Ammo ikkinchisini Rasululloh mubir degandilar, ya'ni qotil. Qon to'kaydigan. Shunaqa degandilar, "Fama ixoluhu illa anta", o'shani sendan boshqa deb o'ylamayman degan. Qarang, ayolni aytayotgan gapini. Odamlar Hajjojni ko'rsa, Hajjoj qamchisidan qon tomib, hammani zirqiratadigan odam bo'lgan. Sahobiy ayol Hajjojni oldida turib shunaqa degan mana. O'sha Rasululloh bashorat bergan sensan degan. Hech narsa deya olmay chiqib ketgan oldin Hajjoj. Hech narsa qila olmagan. Asmo bint Abu Bakr ham o'sha qisqasi Saqifdagi chiqadigan odamlarning qotilini Hajjoj ekanligini bashorat berganlar. Mana to'g'ri Rasululloh aytgandek voqea bo'ldi bu narsa mana. Endi kimni xilofatda chiqdi shu odam xo'p mana. Rasululloh hadisda bashorat berib ketgan shu qotil kimni xalifaligida chiqdi? Umomiylar xalifaligini eng gurkuragan zamonda chiqdi. Endi nima o'sha uchun umomiylar xalifaligini yana yerga uriladimi? Shiya bo'lasiz, qo'yasiz, yerga uring. Nima qilinadi desa, tamom o'sha zulmi bo'ldi, fisqi bo'ldi deyiladi, jim bo'linadi. Bo'lganda ham o'sha ummatga foydasi tegan bir imorat bo'ldi baribir ya'ni. Hadis bu Sahih Buxoriyda kelgan qissa bular, hamma sahih hadislar ya'ni. Va mubir qisqasi kim bo'ldi? Hajjaj ibn Yusuf As-Saqofiy bo'ldi. Allazi qatala Abdulloh ibn Zubayr mana. Bu Abdulloh ibn Zubayrni qatl qilgan bu. Kama taqaddama. تقدم حديث الراية السود التي جاء بها بنو العباس حين سلبوا الملك من أيدي بني أمية بواقية هم أتك دي ابن كثير رحمه الله يعني البداية والنهاية كتاب ذاكي لترقلر بنو عباس خراسان تماندن قرابة يرغلر دي قلب كيلب أمويلر ملكين قولر دي قلب قويجن بواقية في سنة سنتين وثلاثمائة سنتين سلاس ومئة بقبتشو سنتين وسلاسين ومئة بولش كريك حتى تشبقه ينشو يعني بريوزو اتس اكينش يلدى قسقاسي اغزاكي اتسك شنان لي بولاد هجري بريوزو اتس اكينش يلدى هجري بريوزو اتس اكينش يلدى يعني رسول صلى الله عليه وسلم هجرات تنكين بريوزو اتس يل اتب امويلر خلافات اوشند اوز يقل يعني يزيليك يلدى بارمكان 100 yilga bormagan, 100 yilga aylanmas, 100 yillik desak ko'p bo'lib ketadi. Ana shu Umaviylarni xilofati necha yilga? 100 yilga ham bormagan hatto. Hop, keyin bu Umaviylar xilofati qanday yiqilgan desangiz, ana shu Hijriy 90-yillarda Abbosiylar, ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning nasli. Abbos roziyallohu anhu zurriyotlari, Abdulloh ibn Abbos, Abbos o'kishining otasi, o'sha kishining zurriyoti Endi qisqasi ahli bayt hammasi. Rasulullohning zurriyoti bor ahli baytlar. Ular ahli bayt Umaviylar zamonida juda qattiq zulmga uchragan. Umaviylar zamonida juda qattiq zulmga uchragan. Chunki mana ular Hasandan, Husayndan xalifalikni olgandan keyin Umaviylar ahli baytni hammasini qirgan. Bitta qo'ymay qirgan ahli baytni. Buni Rasul sollallohu alayhi vasallam o'zi hadisda bashorat berganlar. Hozir Ibn Kasir rahimahulloh shunga ishora qilyapti. Buni keltirgan Bidoya an-Nihoya kitobida Ibn Kasir Rasul sollallohu alayhi vasallam bir kun o'tirganlarida sahobalar bilan Ahli baytni yosh bolachalari yugur-yugur kelib qolganini ko'rganlar.
Hasan, Hüseyin, başka yaşlar, Ahl-ı Beyt'te yaşları, Resulullah'ın zürriyatı, Abbas'ın zürriyatı, hemen yürüp oynayıp yürüyeni görüp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir külüp, birden iki gözlerden yaş çıkıp yüzleri uzgarıp gitken, yığılı var geldiler. Yığılı var geldiler. Şimdi sahabeler acablandı, ya Resulullah sizde kanakadır, yaman halet görüyoruz biz, ne mi bu dedi kendi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etkiler ki, Allah bizge Ahl-ı Beyt'ke dünyadan göre ahireti tenledi dedi geldi, ben akarayım. Ujende Rasulullah'ı kurstırgan bu yigitçeler haz Rasulullah'ı kuzunu kunat yürgen yaş zürriyotları Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem vafattan ki kandı küller bulardı başka çüşülüğü kurstırgan. Şunu kurup yığla var geldi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah bizge Ahl-ı Beyt'ke ahiretini dünyadan kura tanladı. Menden kiyin Ahl-ı Beyt'im sayalqavna ba'di tatriden ve taşriden fil bilad diyenler. Menden kiyin Ahl-ı Beyt'im hala bütün dünyaya kuvladı diyen. Hamma yoqdan kuvladı, hamma yoqga sig'may qoladi diyenler. Tashrid va tatrid degan. Qayerga borsa quvladi, qayerga borsa orqasidan odam haydab quvadi deganlar. Qayerga borsa quvladi, qayerga borsa ushlanadi. Hattoki mashriq tomondan so'ng bir qora bayroqlar keladi deganlar. Xoroson tomondan. Kelib ular haqni so'rashadi. Ularga berilmaydi degan. Ya'ni haq bilan hukm qilinglar, xo'p bizga deb so'rab talab qilishadi. Berilmaydi. Yana so'rashadi, yana berilmaydi deganlar. Yana so'rashadi, yana berilmaydi, keyin oxir urushishadi deganlar. Urushishadi-da g'alaba qilishadi. Ana shundan keyin Ahl-i Beytga yana izzat qaytadi deganlar. Bu voqeani, o'sha hadisni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etgandan keyin Ahl-i Beytlar haqiqatdan ham Umaviylar xilofatiga boshlangandan keyin xuddi shunaqa bo'lgan. Qayerda bo'lsa Ahl-i Beyt o'ldirilgan, kim Ahl-i Beytdan desa topilib ushlab o'ldirilgan, Rasulullohning Ahl-i Beyti haqiqatda butun dunyoga tarqalgan. O'shandan borib qolgan bizga ham Ahl-i Beyt. Mana haligi ishonlar, boshqalar o'shandan bizga borib qolgan Ahl-i Beyt. Qayerda boshpana bo'lsa qochgan hammasi. Haqiqatda o'zi ko'p Ahl-i Beyt biz tomonga qochgan Xorasonga. Nega desa, chunki Umaviylarning xilofatini eng chekka joyi bo'lgan, qo'li yetishi qiyin joy bo'lgan. Eng qo'li yetishi nima? Qiyin joy bo'lgan Umaviylar xilofatini. Biz tomonlar. O'sha uchun o'sha yerlarga qochgan aksar Ahl-i Beyt. Rasulullohning so'zlarini tasdiqlaydi. Qisqasi mana shu 90-chi hijriy yillarga kelib bu zulm juda kuchayib ketgan Ahl-i Beytga. Ahl-i Beyt shunda sirri da'vat uslubini boshlagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Ahl-i Beyti. Umaviylar xilofatining ichida Xorasonda, Kufada bu Umaviylar xilofatini to'ntarishga sirri da'vat uslubini boshlagan. Ya'ni xalqni Umaviylarga qarshi gijgijlay boshlagan 90-chi hijriy yillarda. Va haligi Umaviylarni bu Ahl-i Beytga zulm qilayotganligini, Ahl-i Beytni qanday mazlumligini xalqqa ko'rsata boshlagan. Shundan bizga haligi odamlarga hali hanuz shu e'tiqod kirib qolib ketganda, Ahl-i Beyt desa juda hurmat qilish, Ahl-i Beyt desa haligi boshiga ko'tarish, chunki u haqiqatan juda zulm qovarilgan Ahl-i Beytga zamonasida. O'shani ko'rgan bizda odamlar hamda. Shuning uchun insonlar desa boshiga ko'taradigan bo'lib qolgan. Bu o'sha Xoroson tomonlardagi odamlar keyin o'sha Abu Muslim al-Xorosoniy degan bir odam chiqqan. Abu Muslim al-Xorosoniy degan Xorosondan shu bir odam chiqib, ana bu Ahl-i Beytni tarafdori qilib xalqni o'sha Xoroson tomonini biz tomondagilarni da'vat qilgan. Da'vat qilib Xoroson tomondagi aksar odamni sirri uslubda da'vat qilib 130-yillarga kelib mana hozir 132-yilda yiqildi deyapti-yu Umaviylar xilofati. 130-yillar, ya'ni 40 yilga yaqin qarayman. 40 yilga yaqin sirri da'vatdan keyin bu degani haligi bir avlod deyarlik almashdi degani. Haligi Umaviylarni yaxshi ko'radiganlar ketdi, endi keyingi yosh avlod kim qilib tarbiyalangan? Ahl-i Beytni yaxshi ko'radigan qilib tarbiyalangan. Bizga ham xuddi shu narsa kerak hozir. Mo'chollar hammasi o'ladi, ketadi bir avlod. Bu sabr qilish kerak. Iloji o'zgarmaydi u kommunistlar. U kommunist chollar o'zgarmaydi ular. Alloh alam illo man rahimalloh o'zgaradi. Hammasi demaymiz albatta. O'sha avlod ketadi, keyin bugun mana hozir tengxo'rlarimiz bor-ku. O'zimizni atrofimizdagi, ya'ni ko'ryapti ular nima bo'layotganini. Ular ko'rib turibdi nima bo'layapti vaziyat. Kim kimga zulm qilyapti, kim haq, kim nohaq ular ko'rib turibdi mana. O'sha avlod ulg'ayib, o'sha avlod chol bo'lsa, kattarsa ana o'shalar keyin biz tomon chol bo'lib ketdiradi. Iloji yo'q bir avlod sabr qilinishi kerak. Iloji yo'q. U yerda ham xuddi shunday bo'lgan. 90-yillarda boshlangan umumiylarga qarshi da'vat, sirri da'vat, unda ham albatta o'zi bo'lmagan 40 yil ichida ushlanganini o'ldirishgan, u Ahl-i Beytga da'vat qilayotganlarni qamashgan, qatl qilishgan, zulm bo'lgan qattiq.
Keyin mana 130 hijriy yillarga kelib Xoroson tomonlar, biz tomonlar hammasi ahlbaytchi bo'lib qolgan. Ahlbaytchi bo'lgan hammasi. 40 yil ichida. Umaviylar xilofatini o'lgidek yomon ko'rgan. Endi u vaqtda hozirgi zamondagidek telefon aloqa boshqa yo'q. Shunda hali Abu Muslim al-Xorosoniy bir qo'zg'olon qilib butun xalqni Umaviylar xilofatiga qarshi ko'tarib yuborgan. Chunki xalq o'zi u ahlbayt tomon bo'lgan. Xoroson tomonini hammasini Umaviylarga qarshi qilib Xorosondan qora bayroqdek tiklab, qora bayroq ko'tarib chiqqan. Qop qora bayroq, o'zining sallasigacha qora bo'lgan, kiyimigacha qora bo'lgan, qop qora kiyinib chiqqan. Negasi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bashorat bergan, bizmiz o'sha degan. Ana aytdilar hadisda, so'ngra o'sha mashriq tomondan qora bayroqlar keladi deb. Qora bayroqni ko'tarib, mashriq tomondan egallab kelgan, Xoroson tomondan, biz tomonlardan egallab kelib, Umaviylik xilofatini bitta-bitta yakson qilib, oxiri Abdulloh as-Saffoh degan Abbosiylarning birinchi xalifasi. Ana shunga olib kelib bayroqni topshirgan. Mana degan. U ham ahli baytdan bo'lgan. Boshqar bizni degan. Abdulloh as-Saffoh keyin Abbosiylarning birinchi xalifasi bo'lib Umaviylarni qirishni boshlagan. U ham endi qovun tushirgan. Mana bu yerda endi haligi ta'assub bo'lib ketgan. Haligi ushbu paytgacha Umaviylar ahli baytni qirib kelgan bo'lsa, endi u Abbosiylar ahli bayt bo'lib Umaviylarni qirishni boshlagan. Hattoki Ibn Asakir tarix kitobida keltirgan shu darajada qirg'in balot bo'lganki, 90 mingga yaqin Umaviyni o'ldirib yuborgan. Bolasimi, chaqasimi 90 mingga yaqin. Hatto shu darajada gapirishganki, qabrda yotgan Umaviylarni sultonlarini chiqarib, uligini yoqqan. Qarang. Shu darajada zulm bo'lgan. Endi buz-buziga zulm qilyapti endi mana. Hozir ham xuddi shuni ko'ryapmiz mana hayotda mana. Buz-buziga zulm qilib qo'yapti, endi uni 11 bor qilib oshirib tushiradi. Ana shunaqa bo'lgan. Hatto rivoyatlarda kelishicha, endi agar sahih bo'lsa, Harun ar-Rashid u kishi ham Umaviylar xilofatidan bo'lganda, masalan, adolatli xalifa bo'lgan. O'sha kishini ham go'ridan kalab chiqarishgan. Aytishganki, jasadi tirik sog'lom bo'lgan hattoki, chunki adolatli xalifa bo'lganda u. Jasadi sog'lom turgan, chirimay turgan bo'lgan. Olib chiqib, o'shani ham jasadini yoqib, kulni ko'kka sovurishgan. Shu darajada endi Umaviylarga zulm boshlangan. Umaviylarda eng oxirgi xalifasi hali o'tgan darsda nima aytganimizdek, Marvon al-Himor degan odam bo'lgan. Aytdiki, Umaviylardagi hali Marvondan boshlanib, Marvonda tugagan deb. Marvonul Himor degan odamda tugagan bo'lgan. O'shanda Marvonni ushlab orqasidan quvib borib Misrda o'ldirgan. Shu bilan Umaviylar saltanati yakunlangan. 132-yilda mana shuni aytayapman. Ibn Kasir rahimahulloh shunga ishora qilib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha hadisda bashorat berganlar. Qisqasi o'shanda o'sha hadisni Umaviyga Abbosiylar bizmiz deb o'ylagan. Xoroson tomonidan keladigan qora bayroqlar, shu qora bayroq ko'tarib kelib egallanib ahli baytga topshirilishligi o'sha bizmiz degan. Hattoki o'sha birinchi xutba qilganda Abbosiylarning xalifasi chiqib turib gapirganki, biz bu bayroqda degan qora bayroqda inshaalloh Iso ibn Maryamga topshiramiz degan. Ya'ni Mahdiyga, o'sha Mahdiy zamonida Iso ibn Maryamga topshiramiz xalifalikni degan. Bu narsa endi haligi xalqni nimasini qo'zg'agan juda ham ular tarafdor bo'lishligiga xalqni jalb qilgan. Lekin u narsa bo'lmagan. Ya'ni hali erta edi, hali erta. Ya'ni juda erta edi hali. U endi 130 yil o'tdi hijratga. Hozir necha yil o'tdi? 1400 yil o'tib ketdi hijratga. Hali ham bo'lgan yo'q bu voqea. Shuning uchun Ibn Kasir rahimahulloh mana 700 hijriy yillarda kelgan bo'lsalar, u vaqtda bu Abbosiysi ham yo'qolib ketdi, Umaviysi ham yo'qolib ketdi. Ibn Kasir rahimahulloh shuning uchun aytganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadisni o'zi Xoroson tomonidan kelgan qora bayroqlar deb bashorat bergan hadislarni aksari zaif. Sahih bo'lganda ham degan. Sahih bo'lgani ham. Undan maqsad bu Abbosiylar Abu Muslim al-Xorosoniy boshchiligida Xoroson tomonidan olib kelgan qora bayroqlar emas u hadisda aytilgan degan. U boshqa qora bayroqlar keladi al qiyomatdan avval. Boshqa qora bayroq keladi. Qiyomatdan avval. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadisda kelgan u ham. Hadis isnodi muxtalaf u ham. Endi shu o'rin bo'lganligi uchun aytyapmiz uni ham. Inda inqita'in min az-zaman va zuhurin min al-fitan yadhharu rajulun min qibali al-mashriq yuqalu lahu as-saffah. Hadisda kelgan. Bir zamonlar tugab ketgach deganlar. Hadis lafzini qarang agar sahih bo'lsa endi. Inqita'in min az-zaman degani ya'ni bir zamonlar keladiki hali, ya'ni bu hali 100 yildan keyin bo'lmaydi deganda. Bu bir zamonlar deyilyapti. Endi inqita'in min az-zaman va zuhurin min al-fitan. Hamma yoqda fitna bosgan paytda mashriq tomondan bir odam chiqadi deganlar. Uni o'sha Saffoh deb ataladi.
ajibki, o'sha haligi yuqorida aytilgan Abbosiylarni xalifasini ham Abdulloh As-Saffoh deb nomlanardi. Saffah degani aslida qon to'kuvchi degani. Bu Abdulloh As-Saffoh deb Saffah deb nomlanganining sababi Umaviylarni qirg'inbarot qilgan dedi-ku, go'riga chakalab chiqargan. Shuning uchun uni Saffah deyiladi. Hozir hadisda aytilyaptiki, shu mashriq tomondan bir odam chiqadi, uni o'sha Saffah deb nomlanadi deganda, uni o'sha Abbosiylarni birinchi xalifasi Abdulloh As-Saffoh deb o'ylashgan odamlar. Lekin Ibn Kasir rahimahulloh aytganki, bu o'y emas degan. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu hadisda inqito'in minaz zaman degan, bir zamonlar kelib fitnalar zohir bo'lganda chiqadi va mashriq tomondan keladi, u ham to'g'ri deganlar, uni ham Saffoh deb nomlanadi, lekin u o'sha Mahdiy bo'lishligiga ishora bor hadisda. Ibn Kasir rahimahulloh shuncha aytganki, agar hadis sahih bo'lsa, u Saffoh Mahdiy bo'ladi degan. Mahdiyni ham Saffoh deb nomlanadi. Nega? Chunki haqni zohir qilish uchun iloji yo'q, qon to'kadi degan. Odamlarda shuni evaziga uni Saffoh deb nomlanib qoladi degan. Ya'ni hammani qonini to'kkan odam deb nom chiqargan bo'ladi. Chunki haqni zohir qilish uchun iloji yo'q, qon to'kmasdan bo'lmaydi. Haqni zohir qilish uchun qon to'kmay bo'lmaydi. Shuning uchun Ibn Kasir rahimahulloh aytgan, agar hadis sahih bo'lsa, shu shartga ko'ra, biz ham shu shartga ko'ra gapiryapmiz. Agar hadis sahih bo'lsa, u Saffoh, u o'sha Abbosiylar Saffoh emas, u Mahdiy bo'ladi degan. U ham xuddi shunaqa bo'ladi. Mashriq tomondan keladi. Mahdiy haqidagi hadislarda kelamiz, hali mashriqdan keladi. Mashriq tomondan keladi deganlar, u ham o'sha kelib, hattoki bayroq oxiri Iliyoda tiklanadi degan. Ya'ni mashriqdan egallab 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 olib kelinib, bayroq Iliyoda tiklanadi. Iliyoqir Baytul Maqdisda tiklanadi. Baytul Maqdisda ya'ni xilofat o'rnatiladi. Ammo bay'at bo'lsa nimada bo'ladi unga? Bay'at Ka'bada bo'ladi. Ya'ni bu voqealar shunaqa bo'ladiki, u xalifalikni uddao qilib chiqmaydi. Mashriqdan kelsa ham Mahdi ya'ni. Shunchaki qo'zg'olon qilib keladi. Ya'ni xalqni islomga, odamlarni islomga, haqqa targ'ib qilib keladi, lekin hech qanaqa xalifalikka emas. Endi odamlar hammasi qo'zg'alib qo'zg'alib, tog'ut hukumatlar yakson bo'lib yiqilib tayyor bo'lgandan keyin endi kimdir xalifa bo'lish kerak-ku. O'shanda u qochadi keyin. Mahdi. Qochadi. Qochib o'sha Makkadan Madinaga, Madinadan Makkaga qochib yurgan, oxirasidan quvib kelib Makkada ushlab majburlab baynal rukni val maqom deyilgan Kaba oldi, majburlab bayat berishadi. Ya'ni oxiri o'shanaqa bo'lib bayat beriladi ya'ni. Shunda qisqasi Ibn Kasir rahimahulloh aytganlarki, mana Abbosiylar zamonida bo'lgan bu voqea, ular ham o'sha o'zimizni zamonamiz deb o'yladi o'sha voqealarni. Ana shu endi bizni zamonamizda hozir mana o'sha xarobayroqlar keldi mashriqdan, endi zamonamiz Mahdiy zamonida o'yladi, lekin bo'lmadi u. Orada mana 1400 yil o'tib ketdi. Yoki 1300 yil. 1300 yil o'tib ketdiki, hali hanuz u voqea bo'lmadi. Ibn Kasir rahimahulloh shuni shunday aytgan unda, ya'ni bu boshqa voqea degan. Mana shuni aytyapti mana. Taqaddama hadis royatu sud, qora bayroqlar haqida hadis o'tdi. Uni Banu al-Abbos olib kelgan qora bayroqni ko'tarib, shu bilan kelib Banu Umayyani qo'lidan mulkni sug'urib olgan, aytdik yuqorida kayfiyatni mana. Bu qachon bo'ldi dedik? Va zalika fi sanati sintayni va salasumiya deyapti, ya'ni sintayni va salasina va mi'a. 132-yil bo'lgan bu voqea. Haysu intaqalat al-khilafatu min Marwan ibn Muhammad ibn Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ويعرف بين مروان الحمار ومروان الجعدي لتعلمه على الجعد بن درهم المعتزلي وكان آخر خلفاء وكان آخر خلفاء بني أمية. أنا شندن كين من الخلافات مروان قول دن چخته بو مروان كي حمار دب نومن نارد إشك مروان دب نومن نارد يعني أخل سيد شنو قنق آدم بوغن ده ومروان الجعدي دب هم نومن نارد دونه نگه دسه چونكي او جعد بن درهم دن تعلم وغن ده معتزلي دن va oxirgi Banu Umayyani xalifasi edi u. Undan keyin mulk kimga o'tdi? Saffohga o'tdi. Uning zikri Imom Ahmad hadisida kelgan Saffohni zikri. Ya'ni biz yuqorida zikr qilgan hadisga ishora qilyapti. Ya'ni Saffoh degan odam chiqadi dedilar u. O'sha hadis shunga ishora qilyapti mana. Imom Ahmadda kelgan musnadida bu odam Abu Abbos Abdulloh ibn Saffoh ya'ni qisqasi. Abdulloh ibn Muhammad ibn Ali ibn Abdullah ibn Abbos. Abdulloh ibn Abbos Suriyotdan chiqqan bu odam. Ibn Abdul Muttolib avval xulafa ibn al-Abbas. Banu Abbos xalifalarining avvalgisi bu. كما تقدم ذلك بهم أتمنى وقال أبو داود الطيالسي حدثنا جرير بن حازم عن ليث عن عبد الرحمن بن ثابت عن أبي ثعلبة الخشني عن أبي عبيدة بن الجراح ومعاذ بن جبل عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله بدأ هذا الأمر نبوة ورحمة وسيكون خلافة ورحمة وسيكون عزا وحرمة وسيكون ملكا عضوذا وفسادا في الأمة يستحلون به الفروج والخمور والحرير وينصرون على ذلك ويرزقون أبدا حتى يلقوا الله عز وجل.
bitta bir hadis keltirilyapti bu yerda. Alloh bu ishni nubuvvat va rahmat qilib boshladi. Ya'ni din avval nima bilan boshlandi? Nubuvvat va rahmat bilan boshlandi. Va bu hali xilofat va rahmat bo'ladi. Haqiqatan bo'ldi ham. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin 30 yil xilofat va rahmat bo'ldi. Va keyin bu izzat va rahmat va hurmat bo'ladi. Ya'ni undan keyin mana Muaviya roziyallohu anhu xalifaligi boshqasida nima bo'lganda ham din aziz bo'ldi. Baribir musulmon odamning hurmati bo'ldi mana. Undan keyin esa mulkun aduz bo'ladi deganlar. Mulkun aduz degani o'sha yopishib oladi saltanatga. Otasi bobosi qilib aytdiki, mana Abbosiylar keyin shunaqa qilib hukmronlik qilib, undan keyin boshqa Usmoniylar mulkun aduz degani ana shu. Yoki biz tomondagi Temuriylar mulkun aduz ya'ni chilong'ich mulk bo'ladi va ummatda fasod bo'ladi deganlar. Ular keyin farzni ham halol sanaydi. Ya'ni haligi fohishabozlikni ham, xamirni ham halol sanaydi, ipakni ham halol sanaydi. Haqiqatda shunday bo'lgan. Podshohlarga ham narsa muboh bo'lgan. 90 ta xotin ipak kiyimda o'tirib olgan olmayxo'rlik. Aytdi-ku, haligi joriya raqs tushayotgan paytda kelib mo'g'ullar bosib olgan oxiri. Va shunga qaramay nusrat beriladi ularga. Rizqlantiriladilar. Nima bo'lganda ham haligi islom iddaosi bo'lgani uchun-da ularda mana haligi Qur'on bilan boshqarish iddaosi bo'lganligi uchun. Shunga qaramay ularga nusrat beriladi, rizqlantiriladilar. Shuncha aytyapmiz-ku mana. Hozir kunda endi borini islom deb chiqqan odamlar, borini hijrat deb, borini jihod deb chiqqan odamlar, shunga qaramay endi jihodida, hijratida xatolik bo'lyapti. Bunga nimaga siz umid qilmaysiz inshaalloh nusrat bo'lishligini? Haligi aytyapmiz-ku ko'p, haligi kutishadi, hali hanuz o'sha Abu Bakrdek xalifalikni kutishadi. Hali hanuz shu Umardek xalifalikni kutishadi. Yoki o'sha sahobalardek xalifalikni kutishadi. O'shalardek odamlarni kutishadi. Bo'lmasa nusrat kelmaydi deb qo'yadi. To'g'ri, nusrat bu haq ahliga bog'langan. Lekin mana umaviylar ham shuncha fasodi bo'lsa ham nusrat topib ketaverdi. Chunki g'ami nima bo'lganda ham deb olganda haligi siyosat islom edi. Shunga qaramasdan nusrat beriladi ularga deyaptilar. Shunga qaramasdan ularni mana rizqlantiriladi. To Alloh azizligi ulug'ligi deyaptilar. Rosa shunday bo'lgan. Waraw al-Bayhaqi min hadis Abdullah ibn al-Haris ibn Muhammad ibn Hatib الجمحي عن سهل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكون بعد الأنبياء خلفاء أنبياء لردن كين هل خليفة لبولد ديال الله نين كتابك عمل قلشاد و الله نين بندلرد عدالت قلشاد سنجر خليفة لردن سنجر پاتشاه لبولشاد ولار هم اوچ علوچ پاتشاه لبولد و كشلرد قتل قلوچ مال لرد تقسم قلوچ va yastafunal amval, ya'ni mollarni yaqtulanarcha va yastafunal amval degan mollarni o'ziga tanlovchi, ya'ni haligi zulm bo'lib molni yiyuvchi o'shunaqangi podshohlar bo'ladi. Lekin fa mug'ayyirun biyadi, kimdir o'shanda qo'li bilan o'zgartiradi. Ya'ni bu yuqoridagi podshohlarning zulmi nima qarang, o'sha zamonda ham hattoki mana hozirgi kundagi saroy mullasi bo'lib olib summun bukmun umyun bo'lib yurganlarga raddiyada bu. Yoki madhxalilarga, nima bo'lsa ham podshohni shu itoat qilish kerak, hech narsani o'zgartirmaslik ham kerak, gapirmaslik ham kerak deydiganlarga raddiya. O'sha haligi podshohlarni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarini xalifalardan keyingi podshohlar mana Umaviylar, Abbosiylar, o'shalarni aytayapti. Kimdir qo'li bilan o'zgartiradi, kimdir tili bilan o'zgartiradi, kimdir qalbi bilan o'zgartiradi, uni orqasida bo'lsa hech qanaqa iymon yo'q deganlar. Kimdir tili bilan o'zgartiradi, kimdir qo'li bilan, kimdir tili bilan, kimdir qalbi bilan yomon ko'rib turadi o'shani. Haligi oshiq bo'lmaydi o'shanga, xalifaga, podshohga. Hali bu kim haqida aytilyapti? Aytdiki, o'shalar haqida, xalifalar, ya'ni Umaviylar, Abbosiylar zamondagi podshohlarga o'xshaganlar haqida. Bugungidek tog'utlar haqida emas. Endi o'sha ham hattoki munkarni yomon ko'rmasa mana, o'zgartirmasa qalbi zarracha iymon yo'q deyapti mana. Hasabata fi sahih al-Bukhari min hadisi Shu'ba an Furat ibn al-Fazzas an Abi Hazim an Abi Hurayra an Nabiy sallallohu alayhi vasallam qol: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء كلما هلك نبي خلفه نبي وإنه لا نبي بعدي وإنه سيكون خلفاء كثيرون قالوا فما تأمرنا يا رسول الله قال فو ببيعة الأول فالأول وأعطوهم حقهم فإن الله سائلهم عما استرعاهم وفي صحيح مسلم من حديث أبي رافع عن عبد الله المسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان نبي إلا كان له حواريون يهدون بهديه ويستنون بسنته ثم يكون من بعدهم خلوف يقولون ما لا يعلمون ويفعلون ما لا يؤمرون رسول الله صلى الله عليه وسلم aytibdilar Banu Isroilni anbiyolar boshqarardi oldin. Har qachon bir payg'ambar halok bo'lsa, o'rniga payg'ambar qolar edi. Ya'ni Banu Isroilda shunaqa bo'lardi. Ana qarang, ana shu joy eng juda kerak narsa. Hozirgi zamonda salom mullalariga rad qilinadigan
xalqni kim boshqarar ekan qarang, o'tmishda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zamonigacha xalqni payg'ambarlar boshqarib kelgan. Xo'p, payg'ambarlar nima bilan boshqaradi xalqni? Payg'ambarlar o'zini ray bilan boshqaradimi yoki xalqni fikr bilan boshqaradimi? Xalqni fikr bilan bo'lsa payg'ambar boshqarishi nima kerak? Oddiy odam ham boshqarib qo'yaveradi xalqni fikr bilan. Payg'ambarlar Allohni qonuni bilan boshqaradi xalqni, shariat bilan boshqaradi. Mana bu eng ochiq dalilki, din bu boshqaruv degani, masjid degani emas. Eng katta dalil mana shu mana. Bo'lmasa nimaga payg'ambarlar kelyapti xalqni boshqargan Bani Isroilga? Xalqni olimlar boshqaradi. Podshohlar u o'sha olimlardan oladi boshqaruv yo'lini. O'tgan ummatlarda bo'lsa endi o'sha kim bo'lardi o'sha olimlar? Payg'ambarlar bo'lardi mana. Payg'ambarlar boshqarardi. Endi biz ummatda bo'lsa mana payg'ambar kim edi? Kim boshqaradi? Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, innahu la nabiyya ba'di, mendan keyin payg'ambar yo'q, mendan keyin ko'p xalifalar bo'ladi deganlar. Xo'p, xalifalarni kim boshqaradi? Xalifalar yo o'zi olim bo'lib o'zi boshqaradi, mana Umar ibn Abdulazizga o'xshab, yoki Umar ibn Xattob, Abu Bakr, Umar, Usmon radhiyallohu anhumlarga o'xshab, yoki yonidagi xalifa olimlardan so'rab boshqaradi. Ulamolarni qanaqangi o'rinda ekanligi tushuntirilyapti. Hozir bu yerda mana u yotavermaydi olim o'sha tahorat namozni o'rgatib odamlarga. U boshqarish kerak xalqni, unda hamma muammosini gapirilish kerak. U payg'ambarlik vazifasi bu. Bani Isroildagi. Qo'shni sahobalar so'rashdi: "Famada amruna ya Rasululloh?" Siz bizga nimani buyurasiz ya Rasululloh shunda? Ya'ni ko'p xalifa bo'lsa, hamma xalifa Rasululloh haqiqatan shunday bo'ldi, aytdi-ku. Bunisini o'ldirgan xalifalar, bunisini o'ldirgan hali Umaviylar, Abbosiylar xalifalarida. Ko'payib ketdi xalifalar. Shunda nimani buyurasiz bizga ya Rasululloh deganda qarang. Qaysi haq bo'lsa o'shanga ergashdi dedimi? Yo'q. Eng birinchisi va birinchisini bay'atiga vafo qilasizlar deganlar. Fu degani vafo qilasizlar. Fu bi bay'atil awwali fal awwali. Qaysi birinchisi bo'lsa o'shasini bay'atiga vafo qilib ketaverasizlar. Qaysi haq edi, qaysi nohaq edi unga qarab o'tirmaysan. Qaysi adolatliroq edi, qaysi adolatsizroq edi unga qarab o'tirmaysan. Kim birinchi bo'lgan bo'lsa o'shaniga vafo qilasan. Fu bi bay'atil awwali fal awwal. Unga haqqini berasan, Alloh ulardan sizlarni qanday boshqarganini so'raydi. Ya'ni seni ular qanday boshqarayotganligiga ishing bo'lmasin. Modomiki haligi xalifami, Qur'on deyaptimi, sunnat deyaptimi, islom deyaptimi, sen unga haqqini berasan, xo'p, u seni qanday boshqarayotganini bo'lsa, Alloh so'raydi. Ya'ni senga zulm qildi, yo'q. Ya'ni senga adolatsizlik qildi, yo'q. Ana unda endi ya'ni haqqidim, haqqiydi qilib unga qarshi chiqmaysan. Modomiki haligi ummatni islom bilan boshqargandan keyin. Wa fi sahih Muslim min hadis Abi Rafi'in an Abdullah al-Mas'ud qala qala sallallohu alayhi wasallam ma kana nabiyyun illa kana lahu hawariyun yahduna bi hadi. Oldin qanday payg'ambar bo'lgan bo'lsa, uni atrofida havoriylar bo'lgan, uning sunnati bilan sunnatlangan. Ya'ni haligi ansorlari, yordamchilari yo'li bilan yo'l tutgan, sunnat bilan sunnat tutgan. So'ngra undan keyin bir qolgan odamlar qolardi, ular qilmaydigan narsasini gapirardi va buyurilmagan ishini bo'lsa qilar edi. Ya'ni ummatni shunday qilib adashtirardi degan. Qisqasi, ya'ni o'tgan ummatlarda hammasi mana payg'ambarlar boshqarganligi, payg'ambarlar esa o'sha shariat bilan boshqarganligi ishora qilinyapti. Bizning ummatda bo'lsa, ular o'sha xalifalar bo'lishligi. Xalifalar esa Allohning shariati bilan boshqarishligi. Qachon, demak, shu nizomni ular inkor qilsa, Allohning shariat bilan boshqarishligi mana bugun kundagi singari, demak, o'z-o'zidan u keyin xalifa degan nom ham endi unga qolmagan o'zi. Xalifa degan nom ham qolmagan unga. O'z-o'zidan keyin unda hech qanaqa bo'ysunilmaydi. Bosh tortilinadi undan. Xo'p, keyingi mavzuda mana o'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni o'zlaridan keyin 12 ta xalifa bo'lishligiga ishora qilganliklari keladi. 12 ta xalifa o'zlaridan keyin bo'lishiga ishora qilganlar. Ushlarni zikrida to'xtaymiz inshaalloh.